Diqqat, O'zbekiston fuqarolariga shoshilinch tezkor xabar. Ertadan boshlab O'zbekistonning qaysi viloyatlarida yomg'ir va qor yog'ishi e'lon qilindi. Fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida 14 yanvar kuni ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi, ayrim joylarga tuman tushishi mumkin. 14 yanvar kuni havo harorati kechasi 2 daraja sovuqqa pastlaydi, kunduz kunlari 5-10 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatida havo harorati 14 yanvar kuni kechasi 4-9 daraja iliq, kunduzi 15-20 daraja iliq bo'ladi. Yog'ingarchilik bo'lmaydi, ayrim joylarga tuman tushishi mumkin. Faqat yog'ingarchiliklar 15 yanvar kunidan qor yomg'ir boshlanadi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatida 14 yanvar kuni havo harorati kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi. Yomg'ir yog'maydi, ayrim joylarga tuman tushishi mumkin. Yomg'ir 15 yanvar kunidan ayrim joylarga yog'adi, ba'zi joylarga qor yog'adi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatida 14 yanvar kuni havo harorati kunduzi 3-8 daraja iliq, kechasi 2 daraja sovuq. Yog'ingarchilik 14 yanvar kuni bo'lmaydi, yog'ingarchilik faqatgina 15-16 yanvar kunidan boshlanadi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatida 14-15 yanvar kuni yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 5 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida 14 yanvar kuni yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 14-15 yanvar kunlari kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi ham 0,5 daraja sovuq bo'ladi. Yog'ingarchilik faqat 15-16 yanvar kuni yomg'ir, qor yog'ishi ma'lum qilindi, deyiladi xabarda.